Assalomu alaykum. Bu oltitalik karashnomamiz Toshkent shahriga доставка jarayonlari, O'zbekiston bo'yicha tekinga yetkazib beramiz. Stulimizda kreslolar bor. Endi stulga o'tirganingiz rezina cho'kmaydi, 100% garantiya beriladi. Oynasi esa eng full variantda кальян oyna, stol tagida qo'shimcha stollari ham bor. Va stullarimizni tagida kreslari ham bor, ko'rib turibsiz. Stulga o'tirganingizda rezina cho'kmaydi, tabiiy nur brend asosida va подушка ni ham, tagiga подушка larni ham tekinga qo'shib beramiz. Narxlari 1 million 800 ming so'mdan boshlanadi. O'zbekiston bo'yicha esa tekinga yetkazib beramiz. Karashna rangimiz 4 talik, 6 talik, 8 talik, 10 ta, 12 ta, istaganingizdan tayyorlab beraveramiz. Oynalar eng full variantda кальян oyna bo'ladi, chetlari o'ldirilgan, stol tagida qo'shimcha stoli bor. Bunimiz Xitoy сырьё, 5 yilga garantiya beramiz, 3 yillik servis xizmati bepul. Issiqda qolib ketsa ham rezinalar erib, sasib chiqarmay, qishda sovug'ida ham rezinalar 100% ajrab ketmaydi. To'qilishiga e'tibor berasiz. Misol uchun, mana shu joy pichoqda qirilib ketadigan bo'lsa, kres-kres qilingan, ya'ni titilib ketmaydi, 100% garantiya beramiz. Tagida подушка ni tekinga beramiz, aynan sizlar uchun, tabiiy nur mijozlar uchun. Mahsulotlarimizga garantiya berganimiz uchun tabiiy nur brendida chiqadi. O'tiradigan stulimizda tagida ham kreslari bor, ya'ni stulga o'tirganingizda, shu joyga o'tirganingizda rezina cho'kib ketmaydi. Asosiysi, xuddi mana shu kreslar uchli temirlarga ham краска sepganmiz, yomg'irda qolib ketsa ham 100% zangi chiqmaydi. Stolimizda ham 100% garantiya beriladi. Bizda tuxumkachiliklarimiz ham bor. Bularni tagida to'shagi, yonida bolishchasi, orqada ham bolishlari bonusga tekin qo'shib beramiz. Kraskalar Turkiyani порошковый kraskali. Ko'pchilikdek 200 kilo 150 ga garantiya bersa, biz 400 kilo yukni 100% ko'taraveradi. 100% mahsulotlarimizga garantiya beradi. Bularda ham rezinalari Xitoy сырьё bo'ladi. 5 yilga garantiya beriladi.